Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan men Valijon Abdullayev. Sizlarga yana bitta yaxshi ma'lumot ulashish niyatida bugun ozgina syomka qilmoqchi bo'ldik. Mana hozir begomiz olganidan keyin chuvalchanglarimizga ozuqa berdik. Mana bu yerda ozgincha joy bor edi, bu yog'i 1,5 metrga 1,7 metrcha. Hisobda 10 kvadrat atrofida keladigan bor edi. Shu yerdan biz oldin oddiy yerga qilib turib, mana begomizni ajratdik. Hozir tayyor begomiz mana holati qor. Chuvalchanglari ham bor. Begomizni ozgincha joyini olgandan keyin ko'proq aksariyat joyini qoldirdik, sababi gummat olish maqsadida. Biz hozir mana shu 10 kvadrat joyda uklon qilib olamiz. Buni ham endi katta bir natija, xudo xolasa natijasini ham ko'rsatib boramiz. Mana salafanni qilib turib, salafanni yerda uklon qilib olamiz. Yerda uklon qilgandan keyin salafanni to'liq solamiz. Boshqa narsa solsa ham bo'ladi. Endi salafan betonli bo'lsa ham yana ham bo'laveradi. Salafanni uklon qilib solganimiz sababi mana mana shu bosh tomoniga bu yerga shu bitta bochkami yo bo'lmasa shu katta paqir sig'adigan joy chuqur qazaymiz. Begomizimizni mana chuvalchangimizni suv bilan sug'organimizdan keyin shu uklondan suv chiqib ketadigan holatda qilib qo'yamiz. Quruq suv chiqmaydi, bu yerdan toza gummat chiqadi. Shu gummi mikro sotilayotgan shunaqa juda kuchli oziqa chiqadi. Qo'yuqroq holatda chiqib olasizlar, 1 litrini 100 litrga aralashtirib sochsa bo'ladi, tayidan oziqa bersa bo'ladi qulpnoyga, hamma o'simliklarga. Yo bo'lmasa, agar suyuqroq chiqadigan bo'lsa, 1 litrini 10 litrga aralashtirasiz. Agar qo'yuqroq chiqadigan bo'lsa, 1 litrini 100 litrga aralashtirib tabiiy organika sizlarga ozuqa bo'ladi. Ximikatdan voz kechsangiz bo'ladi. Ximikatda ham o'zini payti bor. Fosfor, kaliy, azot, misol bargiga qarab turib, buni qo'shimchalarini bersa bo'laveradi mikroelementlar. Lekin asosan immunitet tiklash uchun, ozuqa berish uchun shu juda kuchlik sizlarga tekin ozuqa bo'ladi. Xudo xolasa bu yer bitgandan keyin, gummat olganimizdan keyin batafsil ma'lumot yana ulashamiz inshaalloh. Tanijoyinglar sog' bo'lsin, omadli deylarsin. Charchamanglar. Sizlar mana va'da qilganimizdek bu joyimiz tayyor bo'ldi. Sizlarga bir juda ahamiyatli bo'lgan narsani hozir bildirmoqchimiz. Buni Rossiyalarda vermichay deydi, gummi mix, gummi deb sotishadi, gummat. Qanday atasanglar atinglar, lekin bu juda bir organik oziqa hisoblanadi. Buni bir ikkita yuanslari bor, shunga bir e'tibor berasizlar. Oldin bu yetimiz, mana ko'rgan bo'lsanglar, shu bio reaktor edi. Bu tomonda kattaroq joy, bu tomonda kichkinaroq joy. Mana ko'radigan bo'lsanglar, bu biogomizimiz 5-6 oy turgan. Tayyor biogomiz bo'lgan joyda qildik. Gummatni olish usuli. Bio reaktorni tayyorlaysiz. Tagi beton bo'lsa shunday holatda bo'laveradi, lekin ukloni bo'lishi kerak. Agar tuproq holatda bo'lsa, oldimiz tuproq bo'lgan. Tay suv berganimizda suv pastga singib ketavergan. Endi buni hozir olib turib, buni tagiga uklonni yaxshilab ovab turib, misol 10 metrga bir 20 santimetr uklon bo'lsa bo'ladi. Qalin salafandan yozdikda, atrofiga to'liq qilib. Mana chuqur qazdik, mana buni tayini ko'rsatadigan bo'lsa, chuqur qazib mana paqir qo'yib qo'yganmiz, bu filtr mana. Mana bu yerga taxta qo'yganmiz, hisobda ko'prik hisobda. Mana bu yerda gummat turibdi. Bu sizlarga ko'rsatish uchun buni sal ochib qo'yganmiz. O'z aslida to'liq yopib yuboramiz buni. Hashay bilan ham bu ham просто sizlarga ko'rsatish uchun ochiq holatda bo'lgan. Mana mana shu qo'yiq gummat, gummi mix. Suv berishingizga bu chiqadi. Buni sraz ovormasdan 1-2 kundan keyin kelgan olsangiz juda natijasi yaxshi bo'ladi. Chuvalchanglar o'lmaydi, sababi 30-40 santimetr yuqorida joylashaveradi. Shunday holat bo'ladi. Tepada 30 santimetr begomiz tayyor bor. Buni yangi tayyorlagan bioreaktordan olib bo'lmaydi, sababi unda yangi go'ng bo'ladi, begomiz bo'lmaydi. Unda oddiy sharbat olgan bo'lasiz xolos. Bu bizda 5-6 oydan beri turgan tayyor begomiz. Mikroorganizmlar o'ta milliard darajada ko'p bo'ladi bunda. Organizm o'simlik organizmiga juda foydali bo'ladigan mikroorganizmlar, bakteriyalar bo'ladi. Shu yerda juda ko'p rivojlangan bo'ladi. Shu begomizni sharbati shu gummat hisoblanadi. Agar qo'y holatda olsangiz, 1 litrni 100 litrga qo'shib, bargidan sochsangiz ham bo'ladi, tayyorlangan ozuqa qilsangiz ham bo'ladi. Ximiyaviy ozuqalardan kamida 50%, 60% voz kechsangiz bo'ladi.
Endi belgeye qarab turib nima yetishmasa shu ozuqani berasiz, lekin asosan bu ozuqa bilan oziqlantirsiz organika bo'ladi. Organika o'tishning bir yaxshi usuli. Iloji boricha bu videoni ko'paytiraylik, tarqatishga imkon beringlar. Ko'pchilik ko'rsa, O'zbekistonimiz ko'proq o'rgansa, ham organika ham tekin ozuqa bo'ladi. Tanishlaringiz sog' bo'lsin, omadingizlar bersin. İloji boricha O'zbekistonimizni, o'zimizni, xalqimizni, farzandlarimizni organik ozuqalar bilan boqishga imkon qadar harakat qilaylik. Yana biofungisitlar haqida ham ishlayapmiz. İnşallah uni ham bir yaxshi trixoderma, yana boshqa narsalar bor. Fitosferin shularni ko'paytirish yo'lida ham izlanyapmiz. Ularni ham videosini xudo xolasa chiqaramiz. Bizda shunday holat hozir. Videomiz yoqqan bo'lsa like bosinglar, ko'proq odamlar ko'rishga imkon bo'ladi, xudo xolasa. Podpisatsiya tugmasini bosib qo'ysanglar, doim yangiliklardan xabardor bo'lib turasizlar. Omadingizlar bersin, tanishlaringiz sog' bo'lsin.